Lekin, aziz obunachilar, mana tandir hasblarimizni boshladik. Mol go'shtli qazi, tovuq go'shtli qazini boshladik. Mana o'tinlar yoqyapmiz, tandirlarimiz qiziyapti. Asaka choyxonasida kimga necha kilo kerak, aytaverasizlar. Baliqlarimiz ham pishyapti. Mana klientlar ham kelishni boshladi. Mana, aziz obunachilar, tandirlarimiz qizib oqarishni boshladi. Xudo xohlasa, inshaalloh mol go'shtli qazi, tovuq go'shtli qazimiz pishadi. Mana mol go'shtli qazimiz, dumbalar solingan mol go'shtli qazimiz. Hozir tandirga solib pishiramiz. Mana, aziz obunachilar, tandirimiz qizidi, cho'qlari ham bo'ldi, oqardi. Xudo xohlasa, inshaalloh hozir pishiramiz tandirda. Aziz obunachilar, mana tovuq go'shtli qazimiz. Mana tovuq go'shtli qazlarimiz hozir solamiz, pishadi xudo xohlasa inshaalloh. Mana mol go'shtli qazlarimiz dumbalarda solingan, dumbalar solingan mol go'shtli qazimiz mana. O'ri o'tinlarda bo'lyapti. Xudo xohlasa, inshaalloh hozir pishadi. Duo qilib turinglar. Mana, aziz obunachilar, tandirni og'zini yopdik. Xudo xohlasa, inshaalloh go'zal va betakror bo'lib pishadi. Inshaalloh mana bekitib bo'ldik og'zini. Xudo xohlasa pishadi.